so'lim bog'laring, sevdim shaharlaring, gul qishloqlaring, serquyosh bo'stonim, O'zbekistonim. Mustaqil davlatsan bugun, qanday so'z. Har bitta fuqaro misli ko'ksi g'oz. Senga qancha lazga ashula va raqs ansamblini taklif etaman. Diyorimsan, Komiljon Otaniyozov musiqasi, Yunus she'ri. Marhamat, tinglang, tomosha qiling. Yes.
sahnaga Dilfuza Qobilova va Xurshid Sobirovni taklif etamiz. Dilfuza Qobilova, Xurshid Sobirov. Farazimchasidan boshlaymiz. Biz shapaloq atalikani farazimchasini marhamat. Salomat. Sobirov. Salomat. Katta rahmat. O'zbekiston bo'stonim, shoh gulisan, san'atim. Xalqim dilim dostoni, bulbulisan, san'atim. Senda Navoiy mehri, senda Bobur sehri bor. Necha avlod orzusin, mahsulisan, san'atim. Kutib oling, O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirov. Og'abek Sobirov, marhamat sahnaga. Marhamat, olqishlaringiz. Aziz do'stlar, sizlarni nomingizda Og'abek Sobirovni yuksak ehtirom bilan tabriklaymiz. Singillar, tahonu, onahonlar. Sizlarni
judayam xursandmiz bugun. Shunday xursandmizki, buni hozir tasavvur qiladigan darajada emas, chunki mana ko'pchiligimiz, hammamiz desak ham to'g'ri bo'ladi. Yaxshi bilasiz, yaxshi bilamiz, mana pandemiya sababli 2 yil bo'ldi. Sizlar bilan didorlasha olmayapmiz, mana konsert dasturlarimizni o'tkaza olmayapmiz. Mana Xudoga beradi shukrlar bo'lsinki, bugun mana shu lazgi ansamblimizni konsert dasturi orqali sizlar bilan Alloh taolo didorlashtirganiga beadad hamdlar bo'lsin deymiz, behisob shukrlar bo'lsin deymiz. Tezroq mana bu balo-ibadlar yana bizdan yiroq bo'lib, nafaqat bizdan, nafaqat davlatimizdan, mamlakatimizdan, balki butun dunyomizdan, jamiyatimizdan yiroq bo'lishligini yaratgandan har kun duo qilamiz. Mana o'tgan yil ham 2020 yil ham sizlar bilan mana shu yoz oyida 2 kun Yakkaxon dasturimizni, konsert dasturimizni o'tkazish rejalashtirilgan edi. Bugun ham xuddi shunday mana shu chislolarda, mana shu sanalarda Xalqlar do'stligi saroyida 2 kun davomida mana shu Yakkaxon dasturimizni o'tkazishimiz kerak edi. Mana shu pandemiya sababli qoldirildi. Xudo xolasa kuz oylarida sizlar bilan albatta o'zimizni 4 kunlik Alloh xolasa mana shu Yakkaxon konsert dasturimizni faqat yangi qo'shiqlardan iborat bo'lgan konsert dasturimizni o'tkazishni rejalashtirib qo'ydik. Kelinglar, yetkazganiga shukr, didorlashtirganiga shukr deymizda, konsert dasturimizni yana davom ettiramiz. Rahmat olishlar uchun.